Demek bu birincisi. Yani sizde 5000 dolarlık balans var. 1000 dolar minusda bo'ldi mi? Любой трейдер o'ylaydi. Bugun shu do'stimni yopishim kerak. Shu katta xato. Menga ustoz rosa ko'p aytgan, Ruxshona vaqtda chiqib keting, vaqtda chiqib keting degan. Men quloq tutmaganman, ko'p balansdan zlif qilayman. Mo'zim tariximni aytib beraman. Boshida 300 dollar bilan kirdim. Bozorga 300 dollar bilan kirdim. Shunaslam 300 dollar pulni yarim sot loss qilib qo'ydim. Loss degani pulni yo'qotish. Oyim menga ishonib beryapti. Men keyin nima qildim? Endi qapal o'zini pulni qaytarishga harakat qilasiz. Etmadim oyimga, boshqa qildim. Pulni qaytarmadim. Shundan pul qaytarilmadi. Keyin yana oyim menga ishonib 1000 dollar berdi. 1000 ni ham silif qildim. Yana 5000 berdi, 5000 ni ham silif qildim. To'xtadim. Uje 8000 dollar minusda, 7000, 7000 dollar minusda. Keyin uje bir soqqa kirdim, yana shu buni obshi 20000 dollar minus bor. Bu uje payt shvetsiya dedi, pul oqib ketayotgan payt dedi oilaga. Shvetsiya dedik, unchalik bo'lmadi. Keyin to'xta dedim, harakatni kuchaytirish kerak. Shunda o'qmasa bo'lmaydi. O'qidim, sales stadiyalar qildim, boshqa qildim, bozordan vaqtda chiqib ketish, kirish hammasini bildim. E'tibor beraman, har birta shotimda xato bitdi. Xato bitdi, bozordan yaxshi chiqib keta olmaganim, bozor daromadim o'shanday qo'ygan. Shu xatolarim bo'ldi xolos. Endi birinchi holat bu bozordan muvaffaqiyatli chiqib ketish, kunni to'g'ri yopish. Sizlar kirvoslami, anunga bozorga o'zingizga maqsad qo'yib qo'yinglar. Kirvoslam, bozor ko'rib maqsad qo'yasiz. Endi har kuni tak bozor hozir shuna qimillayapti. Yaxshi dvijeniya beryapti, volatilitet kuchli. Bugun men 5% ishlayman deysizlar, 5% ishlayman, 10% ishlayman deysizlar, bozorga kirasizlar. 10% bo'ldimi? 1045% daromad ko'rsangiz ham keyin qolsangiz ham bo'ldi, chiqing. Maqsadingizga rioya qiling, o'zingizga bergan va'dangizni qiling. Muhimi disiplina. Tugaydi kuningiz, keyin yana sinf stadiyasiga qaytasiz. Bosasiz. YouTube'da shunaqa videolar bor, ishonasizlarmi? Daje mani kursimni narsalar o'rgatilmaydi. Shunaqa videolar bor. Shunaqa. Bu birinchi. Endi ikkinchisi daromad. Balansingizda bor 1000 dollarlik daromad qo'yasizlar. Daromad qo'yasizlar. Nech pul? 200-300 dollar. Maqsadingiz bo'yicha 10% qilishingiz kerak. 10% ketkizib qo'ydinglar, lekin bozor shunday qazoq qilmayapti. Shu 45% jek qurib qo'yasiz. Da, chiqib ketish kerak. Shunaqa payt nima qilamiz? Chiqmaymiz-da. Chiqmaymiz-da. Yana lotlarni oshirib, yana lotlarni oshirib bozorda qolamiz. Masalan, turamiz. Psixologiya cho'kib, o'zi gaplashyotdik. Yana yomg'ir yog'adi bugun. Yo'q, anaqa yog'mandi. Toshib yuradi. Просто menga suv oqdi. Demak, ikki holatga chiqib ketdingiz. Endi bu birinchi holat. Ikkinchi holat dagon sistemasi bor bizda. Dagon sistemasi bor. Unga faqat va faqat muvaffaqiyatli treyderlar qilish kerak, lekin ba'zi bir boshlovchilar maynavoslar qilib kirib qo'yishadi dagon sistemasiga. Tushuntirib beraman dagon sistemasini. Dagon demak, bu oltin valyutaning parasi, how you see. Grafik ko'tarilib ketyapti. Sizlar joyda buy oldinglar. Bir lotda. Bir lotda buy oldinglar. Narx ozgina chiqdi, ozgina chiqdi. Aldan pastga tushdi. Yana bir lot payovasi. Yana bir balans bo'lsa 1000 dollar. 1000 dollar balans. Yana bir lot. Ko'pincha traderlar och ko'zlik qilib, endi sizlar o'zingiz bilasiz bor narsa-da, shu narsaga kirib qo'yishadi. Katta xato. Yana bir. Ikkalasi 300 dollar foydada. Foydada yana chiqmoqdi. Yana chiqdi. Yana bir lot bosasiz. Yana ozgina chiqib berdi. Yana bir lot bosasiz. Obshi 1000 dollar foyda turibdi. Yopmayapsiz. Desel qani tasavvur qilinglar, bu yerda 2000 dollar balans bor. Balansda ko'payib ketyapti. Kutib ostida deli fundamental taraflarga qanaqadir yengil chiqib qoldi, ketib qoldi. O'ylanglar, bitta tushib ketadi. Tashi shotga kelmay, shotga kelmay balans ketib qoladi. Ketib qoladi. Bu dagon sistemasi. Birinchidan, dagon sistemasini qachon qilish kerak? Daftaringizga yozib olinglar. Dagon, ya'ni zirkalarni ketma-ket ochish qachon
to'g'ri keladi. Qachon to'g'ri keladi? Qachon to'g'ri keladi? Birinchisi dagon sistema 2000 dollardan kattaroq balans bo'lganda. Endi bizani stressga bo'lchi shunaqa qolganlar 1000 dedi, 500 dedi-ku, men shunaqa narsa qilib beraman. Endi katta lot bilan, 500 dollar bilan kirsangiz bo'ladi. 2000 dollar balansdan kattaroq ana bo'lganda. Keyingisi fundamental tahlilga asoslanib ishlayotgan paytimiz. Fundamental tahlilga asoslanib ishlayotgan paytimizda. Ya'ni siz fundamental taraflama ham ko'rdingiz bozorni, yana qanaq taraf bor edi? Texnik taraflama ham ko'rdingiz, 100% deysiz. Üçüncüsü yok bu iki tane asosiyisi ekan. No dagon sistemani qilsa bo'ladi. Kichkina balansda 001 dan 2 dan mikrolotlardan kirsa dagonni qilsa bo'ladi. No dagon zo'r narsa, faqat ishlata bilgan odamga zo'r narsa. İşlata bilgan odamga. Bu birinchi sistemamiz. Endi duxiga emasmi, konditsionerga emasmi? Yo'q. Ha. Duxiga emasmi? O'sha qizni chiqarib yuboraylikmi? Aytsanglar chiqarib yuboramiz. Keturing. Duxi sevib ketdilar. Ani kichkina xonada o'tiruvdik. Ani yo'q, endi katta xonada keldingiz-da. Endi shamollaymasiz. Ani kichkina xonada kelib o'tiruvdik. Boshimiz og'riyapti-da. Kim bilyapsiz, foftira duxiyani. Ani bularni duxis yoqmadi-da menga, yoqmadi. Bular meniki yoqadi deb bular ham foftiradi. Mix bo'ldi. E, ishonasizmi, bular aytayotdilar. Ey, ben hayatı da boşum, oraya tıkay dediler. Boşum ağır oldu, ders otomamı yine. Sıkıntı ama ki bu konuda koşup çıktığı var mı? Yapıyor. Kendi derse dokuyu kemiği, ses keserim, dokuyu kemiği geliyor, ilaç var mı? Somun. Ya geldiler de için. Şuna kadar. Bu birinci dagon sistemesi de. Şimdi. İkincisi, yani ne hakkı da yapıp dersen, ikincisi de psikoloji boştak. Dagon sistema ketdi. Zilgan vaqt yopish. Tak. Treyderni xarakterini men bitta ishidan bilib olsam bo'ladi. Zelka ochilganda, mana sizga savol. Zelka ochdingiz, 500 dollar pribildi. Pribildi. Yopgan bo'larmidingiz? Qancha o'tmaymiz? Yo'q, 1000 dollar. 1000 dollar. Yopiladi. 1000 dollar yana 500 dollar bo'lsa. Yopiladingiz. Keyin shuna qadar sizga tebek ketib qoldik, bayga ochildi. Shuna qadar sizga tebek ketib qoldi, bir 10 ming dollardan qora qolib ketdingiz. Achinmaysiz. Bo'ldi. Nimaga? O'sha achinish narsasini qachon yo'qib ketadi? Achinishda yo'qib ketadi. Qachonki kirayotganingizda zelkaga aniq bir tekprovni qo'yib qo'yasiz, keyin safe texnika qilib zelkalarni yopurasiz, yopurasiz-da. E tekprovga kelgandan keyin nima? Как сказать? Tekprovni tebek surib qo'yasiz. Birinchi tekprovni, ikkinchi tekprovni surib qo'yasizlar, i stoplosi ham xuddi shuna. I maslahat beraman, yaxshi, ikkilanib qoldinglarmi, baribir ham ikkilanish bo'ladi-ku. Stoplosi ochilgan narxni o'rnatib qo'yasizlar. Ya'ni stoplos pastda bo'ladi-ku, ochilgan narx, ya'ni mana 1700 ochilgan bo'lsa, 1700 o'rnatib qo'yasizlar stoplos. Shu cho'nda sizlar pulingizni saqlab olasizlar. I safe texnika, ya'ni lotinglarning yarmini fiksirmiz pribil qilib qo'yasizlar. Lotinglarning yarmini tak, ikincisi. Bir kun loss bo'ldi masalada, bir kunda minus bo'lasiz, bu bularda 500 dollar minus bo'ldi. İkinci kun kirmaydi. Bozorga kirmaydi. Uje psixologiya raso musor bo'lib ketgan bola. Kirish umuman tavsiya qilinmaydi una paytda. Kirasizlar. Nasinasin. Topaman, topaman kiraman deysizlar. Masalaga deman yana sizlik bo'ladi. Bir kun sabr qilib, psixologiyani joyiga qo'yib, xatoylarni tushunib olasizlar. Nima xato? Bozor sizlarga o'yinchoq emas, u xbet emas. Bitta odam yutsa, ikkinchisi unaqa narsa bordir, lekin bozor sizlarni yutkizishlariga 100% xohlamaydi.
bozorga ustidan narx yo'q, bozor ustidan katta kitle bor. To'g'risi-da? Bozorda alamim bo'laman deb bozor tog' emas deb minani teskari qilib qo'yadi. O'shaning uchun iloji boricha lossdan keyin o'tiringlar, tak istoriyaga kirasizlar, kirib mana shunda, mana shunda, mana shunda xatoim bor ekan deysizlar-da, o'sha xatolarni to'g'rilaysizlar. Bo'ldi, keyin 3-chi kuni bozorda chotki pul bilan boshlaysizlar. И сделкалар ham to'g'ri ochasizlar. Ko'pincha traderlar nafsdan ketadi. Ko'pincha traderlar nafsdan ketadi. Shunga e'tibor beringlar. Ya'ni sizlarda 1000 dollar balans bor, o'zi qoida bo'yicha 0-10 ochishingiz kerak, 1000 dollar ochishingiz kerak, bir loch yuborasizlar. Yana dagonam qilasizlar. Yana balans ketadi. Kim aybdor? Bozor aybdor. Bozor aybdor. Bozorlar ham yo'q. Prosta bozor to'g'ri o'rganish kerak. Bozor. Men o'zim taniyman. O'quvchilarim bor, darajam mendan kuchliroq. Mendan kuchliroq. Bitta 180 ming, 190 ming balans qo'llar o'rganlar bor. Prosta ular anon bo'ladi. Keyin bitta narsa bor, bozor totalizatoriga o'xshatib qo'ymanglar. Tak, men 1000 dollar bilan kiraman-da, 3000 dollar qilib chiqib ketaman. Chiqib ketaman. Uje kirib olsalarmi, chiqib ketaman do'stlar. Ya'ni bozor chiqadi boradi sizlarni. Chiqib ketaman do'stlar. O'shaning uchun stabil ishlashni o'rganinglar. Dubayda menga taklif qilyapti-da ish bo'yicha. Aytayapti, oyiga 10% qilsangiz mayli deb. Faqat stabillik bo'lsa sizda deb. Lekin menda unaqa emas. Bir oy 90% qilib o'rganman, 100% qilib o'rganman-da, keyingi oy minus, keyingi oy stabilnost yo'q, yo'q. O'sha stabilnost bo'lish uchun disiplina bo'lish kerak sizlarda. Sizlar любой трейдер, давайте 50 bilan kiringlar, slip qilinglar-da, prop kompaniyadan shot olinglar. Uylarga taqillatib kelmaydi investor, pulimni qaytarib ber, taqillatib kelmaysizlar. Zo'r prop kompaniyalar bu imkoniyat. Kirib olsa probdan pul oldinglar, shunaqa stabil ishlanglar probda, screenshot qilib olinglar, istoriyalar 6 oylik tarixlarni Dubayga borib, shunaqa kompaniyalar bor Dubayda bersanglar, investitsiya ofis hamma berishadi. Ularda требовать qilinayotgan narsalar, сделка, chorli точка вход bo'lishi, точка вход bo'lishi, keyin фиксировать прибыль to'g'ri paytda qilishi, и balansga nisbatan lot to'g'ri qo'yish va stabilnost. Faqat va faqat stabilnost bo'lish kerak traderda. Ya'ni oyga 10% ishlaydi, men sizga va'da beraman. Bir Dubayga uje biz oktyabrda ketamiz-ku, 10% ishlaydi, oyga yoki 5% 10% normal ishlaydi. Bir 6 oycha kelmagan natijalarni tashlaylar, 6 oylik. Real va demo ham farqi yo'q. Demoda ham tush skrip tashlaysizlar bo'ldi. Prosta stabilnost bo'lsa bo'ldi. Ish topasiz Dubayda. Uyingizni to'la beradi. Ishon, hamma yo'q bo'ladi. Mana o'zimda prop kompaniyamda investitsiya shotlarim bor, ya'ni AT fundingdan bor, MFF'dan bor. MFF'dan. My Forex fundingdan bor, AT fundingdan bor, ikkalasi ham bor. I men boshida o'yladim, tak investor olsam bu plus, lekin investor olishingiz tomonlarini bilasizlar. Siz o'zingiz 1000 dollar pulingiz bor, mana qancha savdo qilasiz? Investor 10 ming dollar pul bor. Qaltiraysiz. Investor shunaqa investorlar bo'lasiz, ichi qora investor u yuzlab qilib keladi pulingiz bo'lsa. Investorga risk 50-50 shunaqa deb yozib qo'yinglar. Ularga farqi yo'q, uylarni taqlat kelar 100%. Kelib ota-onalardan bo'lsa ham pullarni so'rib, qilib bersin pulimni, yuzvoz qilib bersin. Keyin militsiyaga o'zingizlar berishdi. To'g'roq pulni yo'qotib qo'ygansizlar, lekin o'zingizlar berasizlar. Uyimga bestaq kelyapti deb. Bu birinchisi. Har kuni miyildan beradi. Pulim nima bo'ldi? Pulim nima bo'ldi? Pulim nima bo'ldi? Pulim nima bo'ldi? Mana senga har kuni miyiliga uradi. O'shaning uchun investor emas, faqat va faqat nima? Prop kompaniya Dubay. Ana bo'lsin. Bu birinchisi. I stabilnost chiqib ketaman degan narsani umuman miyiridan chiqarib yuboradi. Bozorda hech qachon chiqmaydi. Bozorda stabilnost. Men bir kunda 100% qilgan trader, keyin kuni ishlamay, undan keyin kuni ishlamay, balansdan pulni yechib olib, unaqa trader hurmat qilmagan bo'lardi. Lekin grubada 100 dollar puli bor-da, oyiga 5% ishlayapti. Stabilnost bor, tochka qo'ydilar, o'shani professional degan bo'lardi. 100%. Boshlangandan beri demojetda bir bitta ham ishlab ko'rmadinglar. O'sha 2 oy ishlab to'ra qolgan bo'lardi payga chiqdi. Shunaqa. Shu i ko'pincha demo shotda ishlashda xato qilib qo'yishadi. Bu realga sizlar 500 dollar bilan kirmoqchisizlar. Demoga bo'lsa 90 million dollar demo shot ochib olasizlar, hali yangi zilka ochib o'shandan kayf qilib o'tirasizlar. O'sha narsani ham yo'qotinglar. Ya'ni realga nechta pul bilan kirmoqchi bo'lsangiz, demoga ham shu bilan kiringlar. Ikkin demoda ko'p qolib ketmanglar. Demo bilan realni katta farqi bor. Katta. Demoda 100% omad kelgan insonlar taniyman, realga kirgandan keyin demoda xoroz bo'lib, realga kirgandan keyin to'lib qolgan, cho'chib bo'lib qolganlar bilan. Shuning uchun
demo bilan realda farqi juda ham katta, e'tibor beringlar. Demoni ko'p ko'p qolmang. Уже trend liniyani bilasizlar? Trend liniya, sabrsizlarning poddershka modellarga keldi-ku sizlarga. Modeldan keyin уже $50 sotib ko'ringlar. $50 uchun pul solinglar. Solib, sekin kirib o'zingizning psixologiyani aniqlab olinglar. Ishonasizlarmi, men shunaqa traderlarni taniyman. $100 bilan dagon qilib kirishadi. Endi ular tajribasi ham bor endi sizlarga tenglashtirmoqchi emasman. Stabil ishlashadi. Stabil ishlashadi. Oxirida 10 ming dollar balansdan chiqib ketishadi. $100 pul. Uji bozordan chiqishadi. Ular nimaga chiqishadi? U asab tomon bo'ladi. Miya tomon bo'ladi. Kimdir gapiryapti, o'ylaydi, zilkilar bor. Kimdir gapiryapti? Sizlar zilkilarga qarab turishdi. O, ruxsatasiz. U narsani eshitmaysizlar. Shuni hayotdan teskari olib qolasizlar. O'shaning uchun ikkinchi bitta narsa har doim ish bilan zavq qilib bitta joyga qo'yish kerak. Ish bilan zavq. Ishlayotganda zo'r atmosferada trading ishlash kerak. Ya'ni o'ylaylar, uyingizda problema bo'lib turibdi. Ota-onalarmi, adalarmi kasal, kirvoslar, birinchidan slif bo'lasizlar, atmosfera bo'lmaydi, kayfiyatingiz bo'lmaydi. To'g'risi unaqa odamni o'zim ani dushmaning yorib ko'rmang bu narsani-da. Men o'zimda shunaqa bo'lgan. O'shaning uchun yana bir marta qaytaraman, uyingizda problema bo'layotgan payt kirmanglar. Bu asosiysiz. Eng miyingizda problema bo'lgan payt, eng pulga muhtoj bo'lib qolgan paytingizda kirmanglar. Ya'ni o'zi sizga $1000 kerak bo'lib qoldi, qarzingiz bor, kirmang payt. Bozorga kirmang. Chunki o'sha qarzni vasvasasi ham sizni qiladi nima? Yuringiz yomon qilib qo'yadi. I bozorda traderlar bilish kerak, har kuni ham ishlab ham dam olish. O'shani trader charchamaydi, lekin har kuni ishlasanglar juda charchab qolasiz, bozordan ko'ninglar qop ketadi. Va masalan to'la qoldimi? Suv qilib yotmang. Manta chiqib. Tajdog'am. Malani o'qursin, yong'inni yaxshi ko'rib. Demak, yana bitta narsa haqida gaplashamiz. Tak. To'g'ri narsa haqida aytmoqchimiz lekin. Suv yo'lasanmi? Tak. Ne kelyapti? Tilingiz uchun turdi. Ha. Hozir bundan oldin nima haqida gapirdim? Вот всё. Келді. Сіз әттілесі үші дәрі тілім үші дәрі осың көмі ең көмі. Так, тренд линияға хамен оны білесілі. Жауап беремен. Сүйіс бойыз. Қышылыма күйіс бойыз аңын көмеген ме? Турасылады әр тәрептен науға дзел қауч орасылы. Науға. Без анализ кір орасылы базарды. Кір орып кен. Ой, деп отырасылы. Шап чықап, шап чықап. Харам, отырасылы кен. Туш, туш, деп. Ошан чон, kirishingiz bilan nima desam bo'ladi? Ana qilinglar. Analiz bilan kiring. Analiz mana sizlarga sizga aytaman. 100% analiz 3 kun kuting. 3 kun kuting, yaxshi daromad oling. Nima desam bo'ladi? Yaxshi psixologiya bilan xursand bo'lib bozordan chiqib keting. Xursand bo'lib bozordan. Endi 1 kun analiz kutmang, bozordan silik bo'lib shunaqa nastroyingdan chiqib keting, prям yoqimsiz nastroyingga kimdir uraman deb turgan nastroyingdan chiqib keting. Yoqadimi? Undan ko'ra 3 kun sabr qilganingiz yaxshi. Zilkilar shunaqa chotki qilinglar, tradinglarni 3 kun kutsanglar, 3 kun kutinglar. Zato yaxshi kayfiyatda chiqib ketinglar. Shunaqa. Tushunarli bo'ldimi? Bular? Tak, demoga kiramiz. Kirib boshlaysizlar. Endi yana psixologiya bo'yicha nima aytmoqchiman, zilk ochayotganda. Nima? Rasmiy. Yo, metrader. Bugun metrader obzorini qildim. Ikkin safe texnikasi deganidan chiqmasin, xo'pmi? Qarshiligingiz bo'lmasa, safe texnikasini ham bular o'tvoraman, bular bilishmaydi, bilmaysizlar. Sizlar bilmaysizlar. Bular bilishmaydi, bitta o'tvoraydi. Bu brand emas edi. Demak, safe texnikasi. Bekor qildimda shu ishni. Safe texnikasi bor bizada. Safe texnikasi. Demak, qarang. Sizlarga kerakligini o'tib beraman. Bular 3 marta o'tib berdim. Zilkilar ketyapti-da. Ketyapti.
Sizler şuradan bayağı koyduyla. Bayağı koyduyla. 0.50 yoldan. 0.50 yoldan bayağı koyduyla. Bazar tabi kotarlık etti. İsle. Yine bayağı koyduyla. Yine yok. Sizler 1000 dolar fayda desle. 1000 dolar fayda desle. No, pa faktu bazar yine tabi kotarladı. Yine fayda olasıdı. Lekin kuru koyduyla kemiyat şu fayda dedi. O şey payda sizlerce sev texnikası yordam verin. Yani 0.50 turibdi mi? Shundan ana qilasiz, minus qilasiz. Ya'ni 0.50 ni yarmini fiksirovaniya pribili qilasiz. Ya'ni pribilni yopasiz. 0.25 ni yopasiz. Shundan 0.25 zero ochib qolib ketadi. Va bu foydalarni 1000 dollar foydalar 500 dollar foydaga aylanib qoladi. Ya'ni ochiq zilkiz 500 dollarda istoriyaga kirsangiz 500 dollarlik zilkiz yopiladi. Tushunarli bo'ldi? Keyin stop bo'lsinglar. Shunda bayoldinglar stop bo'lishib ko'rib turasiz. Şu sev texnikası deyiladi. Bunu metreder de kanak kılıp kılışı ve duşan kılıp oraya tanıştık. Çünkü az bazar yapıp kış kanak kası işe alın. Ertegen mi? Hmm? Yok yok. Yani bu? Ertegen bu doğru. Yok ya, hazırlaşmamızda kanak. Başarılar. Ey, bak hafif bu horo gelsin. Kıburken bu sakin. Şey buradan bulmayasın. Şunarlı bol da sev texnikası. Her dağım sevden faydalanışı biliyle. Şunaqa. Endi. Qatan kelyapsiz? Takin. O'zbeklarda shunaqa narsa bor. Har doim katta bo'lgan narsaga yopishadi, katta daromad bo'lgan narsaga yopishadi. U hamma o'zbeklar dunyoda bor narsa. Ya'ni 1000 dollar balansida bilan 500 dollar balansida 6000 ga 2 kunda milliarder bo'laman deb o'ylamanglar. Maslaga maslahat beraman. Bitti. Anu bo'ldimi, nima desam bo'ladi. U bitka bo'ldimi, shu narsaga yana silik bo'lgan ekan kirishuradi. Shu xato. Balansingizni normalni ko'tarib olinglar. Normalni ko'tarib olinglar. Yevrolarda ishlanglar, funtlarda ishlab normalni ko'tarib olinglar deb balansingizni ko'tar, keyin uje anuga kirsanglar bo'ladi, nima? Oldinga, Nasdaqlarga, S&P 500 lariga kirsanglar bo'ladi. Shunaqa. Nimadan oldin message? Birinchidan oldin juda kaprizni valyuta. Juda kaprizni. Ko'p o'ynaydi i har bir, почти har bir yaponskiy svechasi razvorot bo'lib ketadi. Deb, yevroda ko'tariladi-yu, tikka ko'tariladi-da. Всё, я ham я пошёл уже нуна қана. Бир ko'tarilib, bir tushib, bir ko'tarilib, bir tushib shunaqa bo'ladi. И bozorda ложный пробойлар bor. O'sha narsalar sizlarni juda miyelan teskari qilib qo'yadi, ложный пробойлар. Şunaqa. Savollar bo'lsa beringlar. Savollar bo'ladi. Savol bermagan odam tushunmagan bo'ladi. Savol bermagan odam tushunmagan bo'ladi. Nima? Hozir berdim. Oldim deb. Bitta siz berdingiz, sizchi? Nima indamay o'tiribsiz? Nimaga? Masalan, ochganda savol, bizdan bo'lganda, ba'zi bir valyutalarda. Ko'proq summalar men qotlar, ba'zi birlarda kamroq. Ha, u birinchidan bozor volatilitiga qaraladi, spreadga qaraladi. Bozorga kirganingizda telefonda spread degan joy bo'ladi. Spread degan joy bo'ladi. O'sha spreadga qarab kirasiz-da, ya'ni sraz ochilish bilan minusga ketib qolishi bu komissiyadan. Bozor sal teparoq yo sal pastroq zilga tushib qo'yadi. Ba'zilari, masalan, 50 ta 100 dollar. Va oltinga lotga nisbatan. Da, lot bilan kirasiz. Lotlashlardi, lekin hamma valyutada har xil bo'ladi spread. Telefoningizga kirsangiz, birligi spreadlarda nima desam bo'ladi? Birligi valyutalarda 3000 spread bo'ladi, birligilarda даже 200 shunaqa. No, вот o'ylan i shunaqa paytlar bo'ladi bozorda. Etib eshitishni chiqib, texnik analizli fundamental texnik analizga foyda bermay qoladi. Ya'ni pay texnik analizga ketmay qoladi. Shunaqa pay fundamental payt bo'ladi. Fundamental payt u o'yin kirgan payt bo'ladi. Fundamentaldan juda ehtiyot bo'ladi. Men o'zim to'g'risini aytaman, 3-yilcha fundamentalni yaxshi o'rganmadim-da. Keyin yaqin sizlarda tajriba orttirdim fundamental bo'yicha. Даже juma kunlari ham mazza qilib ishlayman. Juma kuni NFP degan yengillik bor. Bozorda bilmaysizlar, non farm payables degan yengillik bor. Non farm payables отчетlarni chiqaradi. Bozor shunaqa o'sha payt 17 yil qanaqadir vaqti bo'ladi-da, o'zini shunaqa darajada volatilni bo'lib ketadi, prem
tasavvur qilamizdan. O'sha payt ishlamay qolasiz, bozor etganingizda bo'lchi ketmaydi. Lutchi fundamental tahlil bilmagan paytda odam kalendarga kirasa-da ekonomistki, fundamental tahlil bo'yicha qachon yengillik bor, qachon yo'q ko'rib chiqasa-da keyin o'shinga qarab kirasa. Fundamental bilmagan odamga shu xolos. Shunaqa. O'shaning uchun bo'sh vaqtingizda nima desam, makro mikroekonomikadan ham o'rganib qo'yinglar. NFP, bosh qilib. Masalan, Yelizaveta o'ldi-ku, to'g'rimi? Angliyani qirolichasi o'ldi. Fundga ta'sir ko'rsatish kerak. Dushanbada o'zi ta'sir ko'rsatish kerak fundga. Tushadi. Ha? Narx tushish kerak. O'shaning uchun nima desam bo'ladi? Fundamental tahlil bo'yicha juda o'zingizni kuchaytiringlar. Eng muhimi ham shu fundamental tahlil. Shunaqa. Ya'ni shu yapon shaxmatchasini sizib ketish 100% bozorni qismatda bo'lmaydi. 60-70% de, 70% lekin fundamental kirdim, 70% 10% ham aliyam qolmaydi. O'shaning uchun fundamental juda e'tibor beringlar. Bularga o'sha fundamental o'tiryapti. Xolasanglar, bularni fundamentallaringizda qatnashib ko'ringlar, no bilmaysizlar qishmani fundamental bo'yicha, no bir 10 ta darsdan keyin sizlarga fundamental o'rgatilinadi-ku, uje shuncha yega bo'lasiz, ya'ni tushunib qolasiz, qiynalmaysiz. Qiynalmaysiz. Keyin bular ham sizlar darslarda qatnashuradi deyman. Shunaqa. İki, bozorda o'sha klassik strategiyalar bo'ladi-ku, trendli nisa protsentli poddershka bo'yicha klassik strategiyalar bo'ladi. Undan tashqari o'zingizning bitta strategiyangiz bo'lsin. O'sha strategiya bo'yicha ishlang. Strategiya qilish qiyinroq, to'g'ri, no o'zingizning modelingiz bo'ladi. Modellar nima? Pattern modellarni o'tmadingiz, siz bo'lmadingizlar. Patternlar bor-da bozorda bilsangiz, pattern. Ya'ni bitta shakl bo'ladi. Bitta shakl bo'ladi-da, o'sha shakl bo'yicha bozor ketib, qaysidir baygam, silgam ketadi. Ya'ni naqshlar. To'g'rimi? Voy, hali texnik analizasini ham bilmaysiz-ku. Yapon shaxmatchilariga keldingiz endi. Qatki ko'rsatib beramizmi? In modeli bo'ladi. Modeli bo'ladi. Misol uchun, bozorda model bor. U modelni o'zingiz yillar davomida test qilib yaratdingiz. Yaratdingiz-da. U qanaqa model? Bozorda qanaqadir naqsh paydo bo'ladiki, keyin qatkadir ketadi. Qanaqadir o'zgarish bo'ladi. Hozir shunaqa naqshlar bor, ya'ni patternlar bor. M patterni, W head shoulders bor, double bottom bor, chashka suruvi ko'p patternlar bor-da, ular ham odamlar tomonidan yaratilgan. I modellar bor, har bir odam o'zining modeli bor. Bularga o'rgatib 1A, 2A, 3B modelli bor, ya'ni bozorda o'zining modellari bo'ladi, kraslar. O'zingizlar bitta har doim bitta valyutada bitta narsa bo'ladi-da, bayiga. O'sha joyni olib olasiz, masalan, shu mana. Takrarlanuvchanlik tomonidan bilasizlar. Mana, masalan, mana shu tepa ko'tarilib otdi-da, tushib otdi, yana ko'tarilib otdi.